Dasturimiz davom etadi. Ona zamin barchamizni boquvchi, kiyintiruvchi, hayotimizning farovonligini ta'minlovchi bebaho manbadir. Aholi sonining o'sib borishi, resursi cheklangan yerga, tabiatga nisbatan yanada e'tiborliroq bo'lishni taqozo etyapti. Afsuski, chiqindilarni belgilanmagan joylarga tashlab ketilishi, o'rmonzorlar, zaxira yerlarining o'zboshimchalik bilan egallab olinishi, noyob daraxtlarni ayovsiz kesish holatlari uchrab turibdi. Davlatimiz rahbarining 2020-yil 27-avgustdagi Bo'stonliq tumanida boshqaruvning alohida tartibini joriy etish orqali turizmni jadal rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosi doirasida Toshkent viloyati prokuraturasi tuzilmasida Toshkent tabiatni muhofaza qilish prokuraturasi tashkil qilindi. Uning asosiy vazifasi hududning tabiatini muhofaza qilish, yer va tabiiy resurslardan oqilona foydalanish, ekologik holatini yaxshilash hamda ekoturizmni rivojlantirishga oid qonun hujjatlari ijrosi ustidan nazoratni ta'minlash, noqonuniy obyektlar qurilishining oldini olish va bartaraf qilish etib belgilandi. O'tgan muddat ichida prokuratura organi mazkur yo'nalishlarda qonun buzilish holatlariga nisbatan tegishli ta'sir chorasini ko'rdi. Toshkent tabiat muhofaza qilish prokuraturasi tomonidan yerga oid qonunlar ijrosi yuzasidan o'tkazilgan monitoringlar 300 dan ortiq holatda 50 gektar yer maydoni o'zboshimchalik bilan egallab olinganligi va noqonuniy obyektlar qurilganligi aniqlandi. Ko'rilgan choralar natijasida 50 dan ortiq noqonuniy qurilmalar bartaraf etilib, 10 gektar yer maydoni davlat zaxirasiga qaytarilishi ta'minlandi. O'simlik dunyosini muhofaza qilish bilan bog'liq qonunlar ijrosi yuzasidan o'tkazilgan monitoringlarda 4 ta holatda daraxtlarni noqonuniy kesish holatlari aniqlanib, qo'pol qonun buzish holatlari yuzasidan 2 ta jinoyat ishlari qo'zg'atildi. Tuman hokimlarining yer ajratish bilan bog'liq 11 ta noqonuniy qarorlarga nisbatan protestlar keltirildi. Ma'lumot o'rnida qayd etish lozimki, Toshkent viloyatining umumiy yer maydoni 1,524,897 gektarni tashkil etib, uning 778,140 gektaridan qishloq xo'jaligi maqsadlarida foydalanilmoqda. Toshkent tabiatni muhofaza qilish prokuraturasining tashkil etilishi hududda profilaktik tadbirlar o'tkazishda, jinoyatchilikning oldini olishda, nazorat idoralari tomonidan taqdim etilgan hujjatlarni muddatida ko'rib chiqishda, qonun ustuvorligini ta'minlashda ayni muddao bo'ldi. Tabiatni muhofaza qilishga doir aniqlangan huquqbuzarliklar oldin biz ichki ishlar organlariga, tuman va shahar prokuraturalariga oshirardik. Ushbu ishlar ko'p hollarda cho'zilib, tegishli choralar ko'rilmasdan qolib ketardi. Toshkent tabiatni muhofaza qilish prokuraturasi ochilgandan buyon hamkorlikda ishlarni amalga oshirilyapti. Jumladan, bir oy ichida 10 dan ortiq huquqbuzarliklar aniqlanib, Toshkent tabiatni muhofaza qilish prokuraturasiga oshirildi va tegishli tartibda jinoyat ishlari qo'zg'atildi. Yil davomida 30 ta jinoyat ishlariga oid hujjatlar to'plami prokuratura organlariga taqdim etilgan bo'lsa, shundan 10 tasi mana shu oxirgi bir oy ichida Toshkent tabiat muhofaza qilish prokuraturasi tomonidan qo'zg'atildi. Bu bizning ishimizning samaradorligini oshirmoqda. Nazorat idoralari hamkorligidagi navbatdagi reyd Qorasuv kanalining Yangiyo'l tumani Gulbog' mahalla fuqarolar yig'ini hududidan oqib o'tuvchi qismida o'tkazildi. Unda ayrim fuqarolar kanalning himoya qismini o'zboshimchalik bilan egallab olgani, noqonuniy qurilmalar qurgani, xonadonlarda tashkil qilingan kushxonalarning oqa va suv quvurlari to'g'ri kanalga ulangani ma'lum bo'ldi. Holat yuzasidan tegishli tartibda dalolatnoma tuzildi. Xonadon egalari qurilmalarni ixtiyoriy buzish, kanal bo'yining sanitariya holatini yaxshilash bo'yicha yozma ogohlantirildi. Keyingi noxush manzara ham mazkur kanalning himoya qismida uchradi. Mahallaning chekki qismida ekin maydonlari boshida chiqindixona paydo bo'lgan. Maishiy chiqindilarning bir qismi kanal suviga tushib oqayapti. Shu kunning o'zida tezkor chora-tadbirlar ko'rildi. Toza hudud hamda mas'ul korxonalarning maxsus texnika vositalari jalb qilinib, chiqindi tashib ketildi. O'rni tozalandi. Afsuski, ba'zi hollarda mahalliy hokimliklarning noqonuniy qarorlari tabiatga tiklab bo'lmas darajasida zarar keltirmoqda. Borliqqa zarari tegadigan ayrim loyihalarni amalga oshirishga ruxsat etilgani kishini ajablantiradi, shubhalantiradi. Masalan, Qo'yichirchiq tumani hokimining 2019-yil 3-martdagi qarori bilan fuqaro Japarovga Chirchiq daryosining qirg'og'i qishloq xo'jaligi xaritasining 34 kontrdan 12 gektar maydon foydalanish uchun ajratilgan. Vaholanki, zaxiradagi mazkur yer qalin, to'qayzor manzarali daraxtlar, noyob o'simliklar bilan qoplangan bo'lib, hududda yovvoyi hayvonlar, qushlar yashaydi. Ana shu shubhali qaror asosida Baraka Firdavs biznes fermer xo'jaligi daryo bo'yiga baliqchilik uchun sun'iy suv havzasini qurishga kirishadi. 2020-yil avgust-dekabr oylarida dalaga kirgan qudratli texnikalar 226 tub ko'p yillik tol daraxtlarini kesadi. Ildizigacha qo'porib tashib ketadi. Bu ham yetmaganidek, fermer noyabr-dekabr
oylarda Chirchiq daryosining muhofaza mintaqasida joylashgan Fishbif Agro mas'uliyati cheklangan jamiyatiga tegishli yer maydondagi 52 tub manzarali daraxtlarni ham nobud qiladi. O'zini xon ko'lankasini maydon hisoblagan Japarov yana hech qanday tap tortmasdan daryo qirg'og'idagi 3.8 gektar yaylov va butazorlarni o'z boshimchalik bilan egallab olgan. Uning noqonuniy bunday xatti-harakati qariyb 335 million so'm zarar keltirdi. Yerning tuproq unumdorligini butkul yo'qotdi. Vaziyat to'liq o'rganilib, Toshkent tabiatni muhofaza qilish prokuraturasi tomonidan tuman hokimining tegishli qaroriga protest kiritildi. Japarovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Tabiatni asrash, atrof-muhit musaffoligini ta'minlash choralari ko'rilmoqda.